Ey Izzat! Ha? Manga urishasanmi? Man sendan qo'rqaman. Зато senda dadam qo'rqmaydi. Dadingga dadam, ayingga ayam, buvingga buvim, opoqingga opoqim. Ikkalamiz o'rtoqmiz, achigan hay. Izzat, oyog'imni ezding, yelkamni 3 marta tort. 1, 2, 3. Nimaga? Jinni oyog'imni ezsang, aying chichqon tug'adi. Ketdik, darsga ustoz chaqiryapti. Izzat, Ha? qarg'a, o'tirikchi bo'lasan. Izzat, ertalab Assalom O'zbekiston, ano Simba, Qirol sher degan multfilmni ko'rdingmi? Ha, ko'rdim. O'sha Simbani amakisi boru. Sikar ekan. Nima? Sikar ekan. Sanga savol, o'sha multfilmda tog'dan va deb tushib ketib Simbani dadasi o'ladimi, ayasimi? Dadasi? Ayasi, Dadasi. Ayasi. Ha, bu senga ham savol. Zumrad va Qimmat degan multfilmni ko'rganmisan? Aha. O'shanda o'rmonga Zumradni dadasi adashtirib keladimi, ayasimi? Dadasi? Ayasi. Dadasi. Ayasi. Izzat, sanga savol. Tasavvur qil, mabodo mana shu maktab direktori qilib qo'yganda nima qilarding? Endi maktabni direktor qilib qo'yganda maktabimizni rivojlantirardim. Eng asosiysi jismoniy tarbiya fanini ko'paytirib qo'yardim. Yasha. Izzat, qand yeysanmi? Ha? Yeysana? Kallani ek. Qanchiq, qanchiq. Mangari bufetga yugurib borib oshqozonga biron nima tashlab olmaylikmi? Hali ham yosh bolasan, Izzatjon.